Assalomu alaykum hammaga, Sardor Plus obunachilari va yangi kirib kelgan mehmonlar. Bugun masalaga Special Force Group 2 o'yinni mod versiyasini ko'rsatmoqchiman. Kimga kerak bo'lsa, silkasini opisaniyada qoldiraman. Mana sizlar uchun turib beraman hozir. Kommentariyada ovoz beringlar. Agar buni qanaqa ustanovit qilishni o'rganish xohlasangiz, ovoz beringlar xolimizga deb yana video chiqaraman. Ko'rayotganingizdek o'q mana tugayapti. Mana mana bu yerdan bomba olasizlar, boshqa olasizlar, mana pul tugayapti. Ular kamayapti. Mana bu yerda mod yoqsanglar mana chiqsanglar mana o'q ham 5 kan ichdi mana. Ko'rayotganingizdek. Bomba olib otsanglar ham mana tugamaydi, ketma-ket otsanglar bo'ladi. Mana mana bu yerda eng qimmat avtomat ovozinglar ham 3000 qolgan bo'lsa mana pul ko'tarilaveradi o'z avtomatikiski mana buni ham o'q chegaralanmagan xohlagancha otsanglar bo'ladi. Buni eng qiziq joyi sakraydigan ko'p bossanglar mana ko'rishingiz mumkin. Bemalol 3 yil bo'ladi. Tepa ich qolim mana. Hamma botlarni o'ldirsanglar bo'ladi. Imama saroz kartadan tashqari chiqib ketsanglar ham bemalol o'zingizlarni ba'zilarga qaytib qolishingiz. Qaytib qolsanglar bo'ladi. Mana ko'rsatib beraman hozir sizlarga. Mana kartadan chiqib ketdim. Yerga tushib ketsanglar, o'zingizlarni ba'zilarda yana qaytadan tirlasizlar. Xullas, bu o'yin mazza qilib o'ynashli bo'ladi. To'g'risini aytsam, bu o'yindan keyin zerikib ham ketasizlar o'ynayverib. Video yoqsa like bosinglar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Bu video haqida biror bir kommentariy qoldiringlar. O'zingizlarning fikringlar. Kimga shunaqa chetli o'yinlar kerak bo'lsa, bemalol kommentariyada murojaat qilishingiz mumkin. Mana Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar. Telegramga kirib poiskka Sardor Plus bosinglar, kanal chiqib keladi yoki ssilkasini opisaniyada qoldiraman. Yodi shu mod hamma narsalarni qo'yib boraman. Savollar bo'yicha menga yozurasizlar, nikimni qoldiraman. Buni bildirmasdan o'tkazib, o'rtog'ingizlar bilan o'ynab, ustidan kulsanglar ham bo'ladi. Prikol qilib. Mana bundan oldingi videolarimda qanaqa nastroykani o'zgartirishni o'rgatganman. Tepada podskazkalar chiqadi. Bemalol kirib ko'rishingiz mumkin.
Hammani e'tibor uchun rahmat. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Va video haqida bir kommentariy qoldirishni ham esingizdan chiqarmanglar. Video yoqqan bo'lsa like bosishni ham unutmanglar. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.